Assalomu alaykum hurmatli do'stlarimizlar, UzAuto Trading Centerda GM zapchaslar originali Toshkentda eng katta yirik omborxonani maslaga abzorini ko'rsataman. Qani, ketdik. Do'stlarimizlar, ko'rayotgan bo'lsalaringiz, skladi juda ham kattasi va hammasi GM original zapchaslar bizda mavjud. Masalan, mana bu yerda turgan korobkalarda esa nima bu? Cobalt tablolari. Har birta zapchas xarid qilganlaringizda ustunovkasini yoki bizda qilasizlar. Yoki biz sizlarga garantiya beramiz, defekt chiqib qolsa almashtiramiz. Bu yerda hamma zapchaslar oldi labovli original mana. Upakovka zapichatni keladi. Gentra faralar, labovoy taxon lyuki do'stlar. Chevrolet Trailblazer va Traverse avtomobillariga kapotlari ham mavjud mana, kapotlar kelgan bu yerda. Xullas hamma zapchaslar bor. Bu yerga o'tsak амортизаторлар, колодка, фильтрлар, салон фильтр, воздушный фильтр, хулас хама нарса бор, достлар. Так, достларымызда ознаны койып, тепеге яна қысқача слайк порстамызда нема борлигіні. Складты ең банан cho'qqisiga chiqdik. Bamperlar bor do'stlar bo'lsa. Bamper, bokovoylar, korobkani ichida. Hammasi upakovkada, men bilmayapman nima qaysi bir avtomobillarniki, lekin mana bu yerda esa Malibu 2-niki ko'rinmoqda. Oldi qismi. Eshiklar ham bor. Do'stlar, xullas telefon nomer men yozib qo'yaman. Sklad zapchas, именно zapchas bo'yicha shu nomerga faqat telefon qilasizlar. Bizda ichkarida ofisimiz bor, hozir sizlarga ko'rsataman va narx-navosi chiqadi. Bular do'stlar, Chevrolet Traverse va voduchni turgan. Hozir Chevrolet Traverse voduchni filtrining narxini ko'rsatamiz, sistemaga kirgizamiz, mana narx-navosi chiqadi va sizlarga keyin ustunovka ham qilib berishimiz mumkin yoki xarid qilib olib ketib boshqa joyda ustunovka qilib olishingiz ham mumkin bo'ladi. Primerna narxi 784 000 chiqyapti mana. Xullas do'stlarimiz, agar video rolik sizlarga yoqqan bo'lsa, layk, kommentariya va o'zimizni skladni nomerini yozib qo'yamiz. Qanaqa savollar bo'lsa telefon qilasizlar.